Chevrolet Orlando avtomobili sotiladi. Avtomat korobka 4-inch pozitsiya. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Probegi 60 000 km yurgan halol probeg. Rangi mokri asfalt rang. Benzinda yuribdi, gaz o'rnatilmagan. Kapotida kraskasi bor va orqa krilloda shilingan joyi bor ekan. Qolgan joyi butun. Suyagi butun asosisi. Narxi 15 500 dollar aytilyapti. Kelishi beriladi, ya'ni kelishtirib beriladi. Toshkent shahrida turibdi mashina. Telefon raqami 99lik kod bilan 810 93 33.